Atrofimizda nafsning qulog'imizga ayta olmagan gaplarini odamlarning o'zi bemalol hech narsa bo'lmagandek aytib qilib ko'rsatib yuribdi. To'g'ri, haq gapni aytyapsan, lekin kitobdagi gaplarda ham jon borga o'xshaydi. Men indamay tursam ham ichimda bir ovoz tinmay gapirib turadi. Men buni sinab ham ko'rdim. Ichimda kimdir yashaydi. Istasang sen ham bir sinab ko'r. Jim turgan paytingda ham ichingda so'zlar, gaplar aylanib yuradi. Uni quloqing bilan eshita olmaysan, lekin shunday ovoz borligi aniq. Qanday qilib? Agar ichimda doim kimdir gapirib tursa, men uni eshita olmasam, u holda his qilamanmi? Qanday narsa bu o'zi? O'sha gapirayotgan kim unda? To'g'risi bosh qotiradigan g'alati narsalar ekan, lekin boshqa tomondan senga o'qib bergan joyimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, inson ham nafsi bilan gaplashar ekan. Qozi Mahmud afandi nafsiga bas qil ey nafs demadimi? Nafsi ham uni eshitmadimi? Nahotki har bir inson o'zining nafsi bilan gaplashishga qodir bo'lsa? Menimcha eng qiziq joyi mana shu. Biroz o'ylanib qoldim. Rostdan ham agar men gapirsam, nafsim meni eshitarmikin? U bilan suhbat qila olamanmi? Gapirishdan to'xtab jim turgan paytimda ham ichimdan kelgan ovoz meni u yerda kimdir gapirayotganiga ishontirdi. Nafsning borligiga ishonchim komil bo'ldi. Chunki ichimdagi ovozning egasi men emasman. Chunki uning ovozini har qancha o'chirmoqchi bo'lsam ham o'chmayapti. Yana o'sha savol. Men u bilan gaplasha olamanmi? Ikkimiz ham chuqur o'yga toldik. Ikkimiz ham bir xil narsa haqida o'ylayapmizmi? Bilmayman, lekin bular haqida o'ylash meni juda charchatdi. Hatto umuman o'ylagim kelmayapti. Balki nafsim bunga yo'l qo'ymayotgandir. Sukunatni do'stim buzdi. Bu savollarning barchasiga javob bera oladigan bir odamni taniyman. Dadam u kishi bilan tez-tez ko'rishib turadi. Nurli odam deb maqtaydi doim. Meni ham juda yaxshi ko'radi. Xohlasang uning huzuriga birga boramiz. Suhbatini olamiz. Nafs haqida bilmaganlarimizni so'rab o'rganamiz. Mayli, dedim. Lekin bormaslikni istayapmanmi yoki yo'qmi o'zim ham bilmayman. Agar borsam, nafs haqidagi qiziqishlarimga, savollarimga javob olaman. Dushmanimni ham yaxshilab tanib olgan bo'laman, deb o'yladim ich-ichimda. Shu payt ichkaridan qo'ysangchi, undan ko'ra kitobni o'qiyvergin, degan ovoz keldi. Bularni o'ylashga majbur qilgan narsa nafsimmidi? Shunday deb o'yladim u nafsimga o'chakishib, do'stimning taklifini qabul qildim. Kechki payt yana ko'rishib do'stim aytgan kishining huzuriga borishga kelishib oldik. Ikkimiz ham uyimizga ketdik. Bir muddat o'zim bilan qoldim. Sekin yurib ketyapman. Zehnim keyingi bir yil ichida nihoyatda ostin-ustun bo'lib ketdi. Lekin nimagaligini o'zim ham bilmayman. Hayotimda mazmun yo'qdek. Otamning vafotidan keyin nima qilsam ham hayotimni tartibga sola olmadim. Ba'zi hollarda bandalik qilib isyon ham qildim. Otasiz o'tayotgan umrimning mazasi yo'qdek. Otasi o'lgan odamdan ham yolg'iz odam bormi degan paytlarim ko'p bo'ldi. Ha mayli, nima ham derdim. O'rtog'im bilan xayrlashgandan keyin uyga bordim. Hali ham yayov ketayapman. Do'stim bilan gaplashgan, o'qigan hamma narsani unutdim. Esimdan chiqdi. Faqatgina bir narsa haqida o'ylayapman. Men ham ichimdagi hech tinmaydigan, gapirishdan to'xtamaydigan nafs bilan gaplasha olamanmi? Jinni bo'lib qolmadimmi? O'zim bilan gaplashamanmi? Shunday bo'lsa ham sinab ko'rdim. Hoy nafsim, meni eshityapsanmi? Shu yerdamisan? Aqldan ozib qolganga o'xshayman. Sirkachidan pastroqqa tushdim. Sohil bo'ylab Ayub tomonga qarab ketyapman. Ayub tumani Istanbulning yuragi. Odam gavjum joylardan o'tib Ayubga qarab ketyapman. Istanbulning barcha go'zalliklaridan kechib, asl go'zallik bo'lgan Ayub tomon ketmoqdaman. Ilgarigi odamlar Istanbulga kelganda ham, Istanbuldan ketishda ham albatta Ayub tumaniga kirishar ekan. Ayub Istanbulning kalitidir. Shoshilmay sekin og'ir qadamlar bilan sohil bo'ylab ketyapman. Bu ketishda qayergacha borishim, u yerda nima qilishim, qanday qilib qaytish haqida o'ylamayapman ham. Ancha yurgandan keyin charchaganimni his qilib, birinchi uchragan bog'ning ichkarisiga kirdim.
Atrofi temir panjaralar bilan o'rab chiqilgan daraxtzor unchalik katta emas. Lekin shunisiga ham shukr. O'rindiqlardan birini egallamoqchi edim. Bo'shi yo'q ekan. Sal nariroqda qarigina kampir bir o'zi o'tiribdi. Sekin borib yoniga o'tirdim. Yo'q, juda yoniga ham emas. Chunki kim bo'lishidan qat'iy nazar odam qo'rqadi. Odamlar bir-biridan cho'chiydigan bo'lib qolgan. G'alati-a? Kampirning oppoq yuzini ajinlar bosgan, boshida esa rangi o'ngib ketgan ro'mol. Yonoqlari och pushti rang. Juda diqqat bilan qaramagan bo'lsam ham bir qarashda ko'zimga mana shular ko'rindi. Uni onamga o'xshatib yubordim. O'zi barcha onalar bir-biriga o'xshab ketadi. Hech qanday sababsiz bu onaxonga nisbatan ichimda iliqlik paydo bo'ldi. Ammo buni bildirmadim. Ichimda Allohim, onalarimizga o'xshagan ayollar sog' bo'lishsin dedim. Onaxon, ya'ni yonimda o'tirgan kampir menga hech qaramayapti. Balki hijolat bo'layotgandir, balki hadiksirayotgandir. Hech kimi yo'q bo'lsa kerak deb o'yladim. Qizi yoki o'g'li, umuman farzandlari bo'lganida bunaqangi cho'chib turmas edi. Yana bilmadim, kim biladi deysiz. Balki turmush o'rtog'i ham yo'qdir, yolg'izdir. Qaydam? O'rindiqning bir chetida o'tiribman. Onaxonga qaramayapman. So'mkamdan kitobni oldim. Istanbulning barcha g'ala-g'ovur shovqin so'roniga qaramay qalbim va qulog'imni unga berdim. Bursa 1578-yil. Mahmud afandi. Ey nafsim, senga taslim bo'lmayman. Bo'lib o'tgan voqealarga aslo ishongim kelmayapti. Axir sen Bursaning qozisi, har qanday odam havas qiladigan maqom egasi, shaharning eng martabali zotisan. Hamma narsangni bir og'iz gap bilan tashlab, bir darveshning yo'liga ergashding. Bunga ishonish qiyin, lekin endi bo'ladigan voqealar undan ham o'tib tushadi shekilli. Bir inson hashamatli, rohat farog'atga to'la hayotini tashlab, tahoratxona tozalab yurishga qanday qilib rozi bo'lishi mumkin? Buni aqlga sig'dirib bo'ladimi? Bo'lmaydi. Ammo qozi Mahmud buni ham qildi. Bu ishni mendan, nafsidan qutulish uchun qildi. O'sha kechaning tongidan riyozat, mashaqqat hayotini boshladi. U har kuni roza tutar, gapirish o'rniga sukut qilar, kechalari deyarli uxlamas edi. Tilidan Allohning zikri tushmas, kechasi bilan ingrab chiqar edi. Katta dardi bor edi. Avval ham aytganimdek, men dardi bor odamni yoqtirmayman. Chunki dardi bor inson meni unutib, Allohni yodga oladi. Qozi Mahmudning bu holi meni azob dengiziga tashladi. Och qolib o'zini qiynasa ham aslida menga zarba beraverdi. Roza tutgan inson nafsining zanjirini qo'liga olgan, uni boshqara oladigan, unga taslim bo'lmagan insondir. Mahmud afandi ham xuddi shunday qildi, lekin u faqatgina badani bilan emas, tili bilan ham roza tutar, yeb ichishdan tashqari uyquni ham kamaytirar edi. Men aziyat chekdim, qoralandim. Inson meni yaxshi tanisa, yomon ishlarga tashviqotchi ekanimni bilsa, mendan albatta o'ch oladi. Oyoqlari ostida ezib, jonimni qiynaydi. Mahmud afandi ham ichidan eshitiladigan, uni har doim yo'ldan urib turadigan ovoz men ekanimni anglab yetgan edi. Shuning uchun ham menga qarshi jang boshladi. Ichidan kelayotgan har bir ovozni anglashga urindi. Men aytgan gaplarga qarshi qattiq kurash boshladi. Bilaman, o'zi ham mendan kam aziyat chekmayapti. Mening bu ahvolimni qoralangan nafs deydilar. Bu vaziyatda men insonlarga emas, ular menga hujum qilishadi. Mahmud allaqachon meni tanib bo'lib, qulog'iga pichirlayotgan gaplarning qay birini men aytayotganimni darhol anglab olyapti. Mahmud afandi mening tuzog'imga tushmaslikka harakat qilayotgan edi. Lekin bu holat ikki tomoni ham o'tkir pichoqqa o'xshaydi. Pichoq urganning ham, pichoq urilganning ham qo'lini kesib, qonatib yuboradi. Men ham Mahmud afandi ham yaralandik. Shunda ham u aslo voz kechmadi, maqsadidan qaytmadi. Mahmud afandi aynan shu nuqtada turibdi. Endi meni tinglamayapti. Agar meni tinglashga majbur qila olganimda, unga roza turmas, kam gapirishiga, kam uxlashiga yo'l qo'ymas edim. Menga quloq solsa, unga hojatxona tozalattirib qo'yarmidim.
Yumshoqqina o'rindiqdan, yotog'idan, ko'rpa to'shagidan ayirib, toshdan qattiq yog'ochga o'tirg'izmas, yotqizmas edim. Odamlar orasida jinniga chiqarmas, qozilik unvoni oyoq osti bo'lishiga qarab turmas edim. Menga quloq solsa, oyog'ining ostiga mol dunyoni sochib qo'ymasmidim. Lekin bu qaysar menga quloq solmadi. Eshitsa ham parvo qilmadi, chunki uftoda uni mening qo'limdan qaytarib, o'zining yo'liga safarbar qildi. Mening yo'limdan qaytarib, o'zining yo'liga safarbar qildi. Qozi o'sha uftodaning so'zidan chiqsagina meni tinglashi mumkin. Mening esa bunga kuchim yetmayapti. Qozi tong saharlab turib tahoratxonalarni tozalar, eng qora ishlarni qilar edi. Bularning bari yuragimga nayza sanchar, azoblarimga azob qo'shar edi. Qo'lidagi cho'ltoq supurgi bilan yerlarni supursa, xuddi mening ko'zimni o'yayotgandek bo'lardi. Qozi borgan sari mendan uzoqlashib, mening emas, uftodaning rangiga kirayotgan edi. Tahoratxonalarni tozalab bo'lgach, bir chekkaga o'tib, soatlab zikr bilan mashg'ul bo'lar edi. Tilidan Allohning zikri tushmas, hech kim bilan gaplashmas, ochlikdan oshqozoni tatalab ketsa ham bir luqma yemas, ro'zasini ochmas, meni aslo tinglamas. Hech kimga qaramay ko'zlarini yumib o'tirar edi. Nima ham qila olardim? Juda qiyin ahvolda qoldim. Asr namoziga azon o'qilishidan avval borib, hojatxonalarni tozalardi. Shu iflos ishni chin dildan ixlos bilan bajarardi. Uftoda bir chetda turib uni kuzatar edim. Men ham ko'rib turar edim. Bilardimki, Mahmudning bu ahvoli uftodani xursand qilyapti. Meni esa iskanjaga, azob, uqubatga solyapti. Tezda Mahmudni bu yo'ldan qaytarishim kerak. Aks holda u meni halok qilishi aniq. Bir to'xtamga keldim. Endi men unga yaxshiliklar bilan yaqinlashaman. Yaxshilikka chorlayotgandek bo'laman. Balki shunda meni tinglar. Balki shunda yana mening yo'limga qaytar. Qarasam, ishini tugatib bir chekkada o'tiribdi. Shom namozining azoniga ozgina qolgan. Og'zini ochib iftor qilib olsa, qo'limga tushishi osonlashadi. Men ro'zador odamga yaqinlasha olmayman. Ro'za mening oyoq qo'limga bog'langan kishan. Meni harakatsiz, quvvatsiz, chorasiz qilib qo'yadi. Inson ochlikka chiday olmaydi. Baribir kun botgach ro'zasini ochadi. Shom namoziga bir necha daqiqa qolganda pismiqlarcha yoniga yaqinlashib pichirladim. Menga qara Mahmud, qoyilman. Nafsingga qarshi haqiqiy jihad qilyapsan. Bu jangda sen so'zsiz yutib chiqding. Qaysi inson farzandi sen qilgan ishni qila oladi? O'zing aytgin. Kim shuncha mashaqqatga sabr qila oladi? Qaysi odam o'zidagi shuncha nozu ne'matdan, mol va mansabdan birdaniga voz kecha oladi? Sen iloji bo'lmagan ishni qilding. Hamma narsangdan voz kechding-a? Bilib turibman, meni diqqat bilan eshitib turibdi, lekin hali ham hech qanday javob bermadi. Biror harakat qilmadi. O'zini eshitmaslikka olib turdi. Bu tuzoqlarimga tushmadi. Lekin men ko'nglimni cho'ktirmadim, davom etdim. Bo'ldi. Uftodaning imtihonidan o'tding, lekin o'zing ham adoyi tamom bo'lding. Axir bu ish hammaning ham qo'lidan kelmaydi. Bunga hammaning ham sabr, toqati, kuchi yetmaydi. Sen Allohning do'stiga, boshqa odamga aylanding. Bo'ldi endi. O'zingni hadeb zahmatga solaverma, deb pichirladim. Yo'q.